Ko'pchilikdan yana kardinal adasini yerkasi birovnikiga osilib ish qiladi degan gaplarga shu kungacha ishonmagan edim. Lekin bu narsalardan keyin mana fikrim 100% o'zgardi. Qani ketdik. Xabarlar bor, bizning fake savdo kanalimiz ochilgan va buni degini yaxshilab so'rab surishtirsam, ishonish qiyin, kardinalni o'zi bo'lib chiqdi. Yetmaganiga o'sha fake kanal guruhi kardinal tomonidan ochilgan ekan. Darhol buni biz Telegram kanalimizga qo'ydik va buni ko'rgan kardinal guruhini o'sha fake akkauntiga topshirib, menga to'xmat qilyapsan deya o'zini o'xlashni boshladi. Shuncha topayotgan pullaring yetmayaptimi? Yoki bo'lmasam ota-onang o'rgatishmaganmi birovni haqqini yema? Birovni nomidan ish qilmay hech qachon. Xulosa esa o'zingizlardan kardinal. Hech xijolat bo'lmay birovnikiga osilib dalshi yuraver. Mana misol kardinal tariqasida har kimga ham ishonish kerak emasligini ko'rsatib o'tyapmiz. Unutmang, 5 qo'li hech qachon barobar kelmaydi.